Hocamızın talablarına binaen Mansur Navo talablarına binaen soxta hojilar to'g'risidagi qo'shig'imiz. Bu hamma hojilarga atalgan qo'shiq emas. Hamma sohada ham soxtasi bo'ladi, soxta hojilarga. Rahmat. Hajga borib Makkaga Hajga borib Makkaga sig'inib haq yakkaga River Hajga borib Makkaga sig'inib haq yakkaga Yana o'xshab hakkaga harom yesalmaday. Yo'q. Hech savobni bilmaydi. Hech savobni bilmaydi. Gunoh qilib tinmaydi. Güya o hiç olmaydı kafir ösenmedi Hacge borup Mekke'ge Hacge borup Mekke'ge Sığınıp hak yekke'ge Yana okşak hakke'ge haram ösenmedi Bisyor davlati Qolda bisyor davlati Ot hurktar savlati Toshar odam hayrati Yok dedi sanime dey Hacge borup Makkaga Hacge borup Makkaga Sığınıp hak Yakkaga Yana okşap Hakkaga Haram insanime dey Hojilarning ko'nglimni g'ashlari. Soxta hojilarning ko'nglimni g'ashlari. Masjiddan chiqib olg'ibatim boshlandi. O'tgan har ayolga ko'z qirin tashladi. Yana qo'shiq aytsam deyishar yomon. Qaysi biri mo'min, qaysi musulmon. Shaytondan darsni o'qib Şeytandan dersini okup, fal açıp yalvan tokup, helalige haram tıkıp, şeytan özelmedi. Hacge borun hakkege, sığınıp hak yekkege, yana okşat hakkege haram özelmedi. Talep vergim lan, bir ev mezbur ikemiz talep vergim lan.